Assalomu alaykum ukalar. Mana yana bir ishimiz nihoyasiga yetib qoldi. Tahorat qilish uchun shunaqa kichkina bir joy qilib berganmiz. Bu tarafda hammom, tualet, dushovoy zona. Bunaqa devor qilib bug'ib berganmiz. Qo'lgacha chaqlab, qo'ldan kelgancha. Devorga 30 ga 60 kafildan bosganmiz. Poliga 30 ga 30. Xudo xolasa ishimiz sifatiga javob beramiz. Ko'rib baho berishni so'rab qolamiz akalar. Ishing yo'llarini chaqlaymiz desa, yo'q, nikl qo'yamiz dedilar u egalari. Bo'ladi, nikllari bor. Xudo xolasa nikllarni qo'yib beramiz chiroyli qilib. 90% ishlari bitgan, o'zigina chalasi bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastga nomer yozib qo'yaman. Nomerimiz ishlaydi pastdan, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rib bir baho berib qo'yishini so'raymiz. Qo'ldan kelgancha. Sifatiga va boshqasiga qaraganmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.